Bugün usalını cahıldan düşüredigen, taftını bosadigen, dardige malham boladigen zor yangilik geldi. Barsinin yegitleri orkali cönetilgen yük manzilge yetib borupdi. Barçası körsatilgen manzillardagi egelerige, yolda hiç kimni xitlantırmasdan ve dümsüz topşırılıbdi. Aslida usal bu xabarını eşitib, qanchalik xursand bo'lgan bo'lsa, biroz xafa ham bo'ldi. Xursandligining sababi Barsning yigitlari endi u tomonda. Boz ustiga bunday yuk uchun tikiladigan narx osmon bo'lgan yo'lkira yonga qoladigan bo'ldi. Uning tannarxi o'z-o'zidan yukning foydasiga qo'shilishi, har qanday dunyo nafsiga berilgan bandaning shirin tamshantirishi aniq edi. Osalning xafa bo'lishi ham shu xususdan edi. Essizgina mushkvatchaning yigitlariga molning mulyajini emas, balki aslini tiqishtirsak bo'larkan. Safar besamar ketmas edi. O'zi shundog'am besamar ketmadi-yu, kuryerlar soni oshdi. Bu yog'iga bo'sh kelish yo'q. Rizo akayam qancha kerak bo'lsa men tan deb turibdi o'zi. Mayli, nasib qilsa hali ko'p bora hasib yermiz. Usal shodon kayfiyatda binoning yon tarafidan ochilgan eshik orqali anhor bo'yiga chiqdi. Ammo ko'p o'tmay ichkariga qaytishga majbur bo'ldi. U intiqib kutayotgan yana bir asosiy xabar kelganmish. Usal xabarchi Muhiroy ekanligini eshitganidan u yuragi gursillab ura boshladi. Muhiroy Afroza yotqizilgan kasalxona bo'limining hamshirasi edi. U kechasi yo'q muhim topshiriq olgan edi. Topshiriqqa ko'ra, u Afrozaning holidan Usalni boxabar qilib turishi lozim edi. Usal hamshira bilan yuzma-yuz baqamda gaplashishni istagan, qiz haqida batafsil va ko'proq ma'lumot olish istagida edi. Shu sababli shaxsan o'zining tinch hisoblanmish qonalg'asiga taklif qilgan edi. Hamshira Muhiroy dumboqligi o'ziga yarashib tushgan. Yoshi hali 25larga bormagan. Qosh ko'zlari popukdek juvon edi. Usalning avvalgi holi bo'lsa, Muhiroyga hech bo'lmaganda bir bor bo'lsa-da nazar tashlab qo'ygan bo'lardi. Ammo hozir uning uchun dunyoning bor pariroy gul yuzlari bir tarafu, Afroza bir taraf bo'lib qolgandi. Buning sababi shunchaki oddiy edi. Afroza Usal uchun qo'lini qancha cho'zmasin yetib bo'lmayotgan yulduz. Undan ham avval alam qilib azob berayotgan tomoni qizning o'ziga emas, balki Barsga nasib qilgani edi. Xo'sh, Girgitton, nima xabar olib kelding menga? Usal Muhiroyning salomiga alik olish uchun ham vaqtini qizg'andi. Sababi uni Afrozaning ahvoli tashvishlantirardi. Turli xil xabarlar, ichida yaxshisi ham bor, yomoni ham bor, dedi Muhiroy gap eshitib qolishdan cho'chimagan, ammo noxushliklarni oldini olgan holda. Nima gap bo'lsa barchasini ro'y-rost gapir. Manzirat qilib urab chirmab o'tirma. Borini bor, yo'g'ini yo'q qil. Boshla. Usal Muhiroyning yonidan o'tib, to'ridagi kresloga yastanib o'tirib oldi. U quloqim senda degan kabi hamshiraga qattiq tikildi. Qizning umumiy ahvoli yaxshi. Uning hayoti uchun hech qanday xavf yo'q endi, dedi Muhiroy. Shu bilan barcha yaxshi xabar tamom degan ma'noda. Usal uning muddaosini tushundi. Qoshlarini chimirib, yomon xabarlarni eshitishga tayyorlandi. Davom et, dedi u allaqanday tahdidli ohangda. Muhiroy kasalxonada ishlab pishib ketgan edi. Turli xil vaziyatlarda sovuqqon bo'lish uning asosiy kasbiy ko'nikmalaridan biri edi. Shu sababli Usalning kayfiyatidan o'zini yo'qotib qo'ymadi. Qaytaga "Men bo'lmasam nima qilarding?" degandek, pisanda ohangida dona-dona gapira ketdi. Bundan buyog'i endi ancha dilxiralik. Qiz olgan jarohati ta'siri ostida yaxshi gapira olmas ekan. Bir umr duduq bo'lib qolish ehtimoli kuchli emish. Undan keyin uning chap nimtasi, ya'ni chap qo'l va oyog'i falajlanib qolgan. Bu holat qachon o'tib ketishi, umuman o'tib ketadimi yoki ketmaydimi, bu yog'i endi yolg'iz Allohga ayon.
qizga mashhur professorning shaxsan o'zi qaramoqda. Muhiroy shu bilan gapim tamom degandek osalga tikildi. Qizning yonida kim bor? Kirish bemalolmi? Dedi osal bir qoshini uchirgancha. Uni jonlantirish bo'limidan oddiy bo'limga o'tkazishgan. Bir kishilik palatada hamshira nazoratida yotibdi. Ammo kirib ko'rish qat'iy taqiqlangan. Ertalab eri kelgandi. Professor faqat ungagina ruxsat beribdi. Qizga 3 kunlarda javob berilishi mumkin. Shunda ham umumiy ahvolini hisobga olgan holda. Ha, yaxshi. Usul o'tirgan o'rnida stol tortmasidan 2 dona ko'kidan chiqarib, barmoq uchida hamshiraga uzatdi. Qizni kuzatishda davom et. Birorta kichik detal ham nazaringdan chetda qolmasin. Okay. Muhiro yengil tabassum bilan xiyol ta'zim qilib pulni olar ekan, o'ng qo'lini ko'ksiga qo'yib iltifot ko'rsatdi. Bir og'iz so'zingiz. Muhiro xonani tark etgach, usal o'ylanib qoldi. Abgor holga tushib qolgan qiz o'zini ortiq qiziqtiradimi yo'qmi? U ko'ngliga shu savolni berib ko'rdi. Ko'ngli javobni hayallatmay qaytardi. Ha, juda ham. Usalning qizga yetishida bor yo'g'i bitta to'siq bor edi. O'sha to'siqning nomi Bars edi. Vaqt asrga yaqinlashib qolgan vaqtda Barsning telefoni ketma-ket jiringlay boshladi. Bars raqamga qarab shoshilib qoldi. Qo'ng'iroq qilguvchi professor Narimov edi. U Barsga ko'p gapirib o'tirmadi. "Uka, kasalxonaga birov kelib ketsangiz." Bars kasalxonaga qanday yetib borganini bilmadi. U Afroza yotgan xonaga yeldek uchib borayotgan vaqtida yo'lini kesib chiqqan. Aynan kutib o'tirgan yosh shifokor yigit birinchi navbatda professorga uchrash kerakligini aytdi. Barsning xavotiri 2 karra ortgan bo'lsa-da, ammo ichki bir tuyg'usi bu o'zi uchun eng yaxshi yo'l ekanligiga ishontirdi. Bars Afroza yotgan palata eshigiga yana bir bor ko'z tashlagan bo'ldi-yu, indamay shifokor yigitga ergashdi. Narimov Barsni kutib o'tirgan ekan chog'i, darrov uni kutib olish uchun o'rnidan turdi. "Uzr, Sherzodjon, sizni ham bezovta qildim. Ammo doktor, istihola qilib o'tirmay barcha gapdan xabardor qilavering. Afrozaning ahvoli og'irlashdimi?" Barsning tomog'iga nimadir tiqilgandek bo'ldi. "Uka, uzr, sizni ham bezovta qilib qo'ydim." Narimovning ovozi xijolatomuz eshitildi. "Bilasizmi, Afrozaning chap qo'li va oyog'i tashqi ta'sirlarga javob qaytarmayapti. Bu tarafda esa tili. Afroza 3 soatcha avval buni his qilibdi. Ya'ni bir qo'l, bir oyog'ining falaj bo'lib qolganligini. Buni bilgach, barcha ulangan tomchi dorilarni uzib tashlab, o'zini kravatdan otibdi. Hamshira birovga tushlikka chiqqan vaqtda bo'lgan bu ish. Afroza juda jazavaga tushib qolibdi. Ruhiy muvozanati izdan chiqib ketgan. Bilaman, unga oson emas. U o'zini sizga munosib bo'lmay qolgan degan xayolga borib, shunga hech chiday olmayapti. Axir kuni kecha orzulari tongi shabnamdek beg'ubor. Umidlari ixtiyorida osmonlarda uchib yurgan qiz bugun yarim jon bo'lib o'tirsa, uni tinchitishimiz oson bo'lmadi. Tinchlantiruvchi ukol qildik. Hademay uyg'onib qoladi. Afroza hozir dalda beruvchi yaqin insonining madadiga juda muhtoj. Bu ish uchun sizdan munosib inson yo'q jamamda. Bilasiz, buvilari keksayib qolgan ekanlar. Bizda ota va qiz orasida esa hayo, hurmat tuyg'ulari juda kuchli rivojlangan. Shu sabab bu to'g'rida ulardan iltimos qilish. Onalari esa ming afsus. Xullas gap shu, Sherzodjon, Afrozaga yordamingiz kerak. Doktor menga aytingki, uni bugun uyga olib keta olamanmi? Siz 3 kun shu yerda qoladi degandingiz. Ammo agar iloji bo'lsa, siz ukollardan xavotir olmang. Narimov o'ylanib qoldi. Bars Afrozaning palatasiga kirganida uning oyna tarafga o'girilib yotganini ko'rdi. U indamay qizning yoniga bordi. Ko'ngli bilan uni uyg'oqligini his qildi.
Ohista kravat yonidagi stulga o'tirdi. Beixtiyor chap qo'li bilan qizning sochini siladi. Afroza unga o'girilmadi. Indamay yotaverdi. Ammo Bars uning yuragi xun bo'lib yig'lab yotganini chamaladi. Ko'ngli qattiq buzildi.